Bugun erta tongda Andijon shahridagi ko'p qavatli uylardan birida yirik yong'in yuz berdi. Muxbirimiz Nargiza Ishonova voqea joyiga borib, uning sabablarini o'rganishga harakat qildi. Andijon shahridagi yoyilma mahalla fuqarolar yig'ini hududida joylashgan birinchi ko'p qavatli turar joy binosining tom qismida ro'y bergan yong'in hodisasi ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilarining diqqat markazida bo'ldi. Mazkur voqea 15-iyun kuni ertalabki soat 9:15, 9:20lar chamasida ro'y bergan. Ertalab men ko'chaga chiqdim, farzandimni olib, tozalikka qaraymiz deb, endi fuqarolar tozalikka qaraymiz deb, fitness klubda oldiga 2 ta odamni qo'yib, qaytayotganimizda tom qismiga qarasak, tutun chiqayotganga o'xshadi. Tomda tutuni chiqyapti deb, tomga qarasak, haqiqatan tomda nimasi, tom qismi uje yonishga boshlayotganda, darrov nimaga chiqib, pajaniga telefon qildik, shoshilib, pajaniga telefon qilganimizda, ular 7 daqiqada yetib kelishdi. Ta'kidlanganidek, soha mutaxassislarining sa'y harakati bilan yong'in qisqa muddat ichida bartaraf etildi. Jarohat olganlar, qurbonlar yo'q. Yong'in sodir bo'lgan joyga birlamchi kuch vositalarini jalb etgan holatda yong'inni taxminiy 30-45 daqiqa vaqtda bartaraf etildi. Yong'in natijasida hech qanday fuqarolarga, insonlarga tan jarohati yetmadi. Taxminiy sabab hozirga vaqtda elektr simi deb berilyapti, lekin yong'inni aniq sababini qo'yish bo'yicha birlamchi yong'inni o'rganish ishlari olib borilyapti. Andijon shahar hokimligi obodonlashtirish boshqarmasi xodimlari tomonidan atrofni tozalash, tartibga keltirish ishlari amalga oshirildi. Yong'inning kelib chiqish sabablari atroflicha o'rganilmoqda. Shu o'rinda hamyurtlarimizdan yong'in xavfsizligi qoidalariga har doim rioya qilishlarini so'rab qolamiz. Nargiza Ishonova, O'tkirbek O'zganov, Yoshlar.